Do'stlar, navbatdagi yo'kizlarimiz akalarimizniki. Qancha narx qo'yapsiz aka? 9 dan deyapsiz, kamo bor aka. Juda chiroyli narx qo'yapsiz lekin. 9 dan mana. Bor, so'raydi. 9 milliondan baho qo'yilyapti yo'kizlarimizda. Bo'ylari 1.15 bor. 1.15 dan ham balandlar bor. Kami bor, 9 dan aytilyapti, kami bor. Juda normal narx qo'yilyapti yo'kizlarga. Ko'rayotgan bo'lsangiz, yo'kizlar nomomli emas. Mana bular ham mana bular shved parodaga o'xshaydi. Juda chiroyli yo'kizlar. Ko'rayverasizlar. Boqma yo'kizlar serob. Faqat qochirma to'ldirib ko'rinib ko'rayotgan chiroyli. Bu tomonlari ham shulardan. Mol ko'p xullas. Oladigan odamga mol ko'p. Mana bu yoqdan boqmalar bor. Roz dehqonlardan yana olib boshlaymiz. Bular qanchadan bo'layotgan aka? İloji boricha do'stlar, dehqonlardan olaylik. Dehqonlardan ko'proq olsak juda chiroyli video chiqadi. Aka, assalomu alaykum. Qancha baho qo'yapsiz o'kizga? 15 milyon so'm baho qo'yapmiz. Savdolarchi? 13.5 gacha bo'lib qoldi. Boqmi o'kiz, boqilmagan. Nasib bo'lsa, hop, bir tonna yemdo boqishga bo'lsa, xudo xolasa chiroyli bir 30 milyon so'mlik o'kiz bo'ladi. Mana aka, o'kiz lekin juda chiroyli o'kiz, badanlari ham to'lgan, qora go'shtlari. Faqat yem bilan endi chiroyli qilib go'shtini kilo bosadigan qilish kerak. Bo'ylari 1.30 lar bor. Uzunligi lekin juda uzun. Boqmi o'kiz shikalat. Narxi ham endi shikalat bo'layapti o'zi. 7-8 million so'm o'tdingiz-ku. Aka, qancha qoldi bu? Savdosi? 11.5 gacha savdolari bo'ldi. Bu o'kizimizda 11.5 gacha savdosi bo'lib, bu ham chiroyli boqmi o'kiz ekan. Boqmalar lekin zo'rlar chiqdi-ya bugun. Shokolad boqmalar qayerdan chiqyapti bilmayman lekin. Narxlar qatolar. Mana yana baland boqmalardan so'raganlarga. Bu boqmalar kimdan ekan? Mana ko'rayotgansiz, boqma juda ko'p. Olib sotar dallol akalarimiz norozi bo'lishyapti. Bozorda syomka qilyaptilar, odamlarni uydan borib mol olib bo'lmayapti deb. Endi odamlar ham mol yem narxlari qimmat shu uchun imkon qadar ko'rsatib bilib bilmay hozir takal mol sotadigan davr emas. Hamma o'zi bilib qoldi. Mollar narxlarini hammasini bilib qolgan shu uchun takal hech kim mol bermayapti. Unda bizda aybimiz yo'q. Biz bozorda borini ko'rsatyapmiz. Odamlarni o'zi aytganini ko'rsatamiz biz. Aka, bu qancha bo'lib qoldi? Savdosi 92 bo'lib qoldi. O'ndan baland tutadi. Qaydan 9 milyon 200 bo'lib qoldi bu o'kizimiz ham. Bu ham bo'ylari bir o'nlari bor. Normal, hozir katta i o'rtacha 1 metrlik o'kizchalarni syom qilyapmiz. Nasib bo'lsa bundan keyin kattaroq variantlarni ham syom qilamiz. Maydaroq variantlarni do'stlar. Mana o'kizlarni ko'rayotgansiz, bo'yi baland. Ay, qancha olindimi? Bu ham endi bozorga kiryapti. Bu o'kiz kimdan ekan? Egalarini to'plantirib baylab ketishgan. 83. 10 deyapsiz, 83 so'rab turishibdi. Bermadingiz. 8.5 dan baland bo'lsa bitadi. Shundan narini o'zi bitadi. Nari beri. Xudo xolasa mana 8 million 300 ga savdosi bo'lib turibdi. Bu o'kiz. Mana o'kizimiz. Navbatdagi ho'kizlar. 9 dan desalar, yekavni 9 dan o'tirsam yarashadi. Ho'kizlarni. 10 milliondan mana 20 million so'm baho qo'yishyapti ho'kizchalarga. 2 milliondan beradi. Bo'ylar pastroq ekan. Navbatdagi boqma ala boqma o'kizlarimiz ularni narxini hozir so'rab bilamiz. Aka, bu boqma qancha bo'lib qoldi? Qancha baho qo'yapsiz? Egasiz kim? O'zi aytib ketdimi qancha 15 20 yashang. Mana navbatdagi bu ola o'kizimni ham hozir baylab ketishgan, egalari yo'q mana. Buni egasi qayerda ekan? Mana ko'p mollarni mana shunday bo'ylab ketishgan, egalari yo'q. Shuning uchun narxlarni chiqara olmaymiz. Bu qora qancha bo'lib qoldi aka? 8.5. Savdosi? Boqilganmi?
bog' qilgan ekan do'stlar, 8.5 savdosi bo'lib qopti. O'zingiz qancha aytyapsiz? 10. Yaxshi baho qo'yapsiz. 10 million so'm. O'zlari baho qo'yishyapti. 8.5 ga berilmadi mana savdosi. Orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Voy, akalar qancha baho qo'yapsiz o'zlarga? 10 millionga 9 million baho qo'yishimiz. Savdolarchi? 8.5 ga 8. Yashang mana 500 ming so'm ikkalasining farqi bor. Mana o'kizlarni orqa tomonlardan ko'rsatamiz. Imkonqadar bozor chet tomonidan syomka qilyapmiz. Buzoq. Oldik, oldik mana o'kiz gap yo'q mana. Mana o'kizlar hali buzoq. Belari uzun, juda chiroyli parada o'kizlar. Nasib bo'lsa olib boqsa ham bo'ladi, yanakilar olib yursa ham bo'ladi o'kizlarni. Mana bu ho'kizni ko'rayotgan bo'lsangiz, noyob ho'kizlardan do'stlar. Mana. Aka qancha baho qo'yapsiz ho'kizga? 10 million so'm baho qo'yib. Qancha? 10 million so'm. 10 million so'm. Butun dunyo ko'ryapti hozir. Mana. Savdosi qancha bo'ldi? 85 bo'lam so'rayapti. 85 bo'la. Ko'zim qoshim demasdan. Ko'zim qoshim demasdan. Mana 85. Savdosi bo'lyapti. Xo'p, lekin u kizon parodan ham bozorda bitta shoxlarni ko'ryapsizmi? Dahshat. Shoxiga xohlasangiz, may ichsangiz. Shunday, ha, mana. Kizimiz parodasi. Qozoq paroda. 8.5 mana savdosi bo'lyapti. Bo'ylari biri o'nlar bor, uzunligi uzun do'stlar. Navbatdagi ho'kizda ko'rsatamiz. Aka qancha baho qo'yapsiz ho'kizga? Qancha baho qo'yapsiz? 3 million so'rayapti. Ey jonlar, 3 millionga yaxtay bo'lmadi-yu, lekin yolg'on bo'ldi. Yolg'on bo'ldi. Qanchasi savdo? 7.5 so'rayapti. 7.5. 8 bo'lsa boqamiz deyapti. Yashang mana. 7. Qo'shqurtda ho'kizi deb aytib qo'ying. Qo'shqurtda, ey yashang aka, Qo'shqurtga borib keldik-ku mana. 7.5 savdosi bo'lyapti. 8 bo'lsa beriladi. 8 bo'lsa savdosi oladi. Gap yo'q, joni sog' bo'lsa mana akalarimiz. Qo'shqurtlik akalarimiz. Bobur akan qishlog'idan. Navbatdagi boqma o'kizlarni kattalaridan so'raganlar uchun ko'rayotgan bo'lsangiz, udar shokolad boqma o'kizlar. Mana. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, juda shokolad zo'r o'kizlar. Aka, mana o'kizlar kimdan? Ey, qanday zo'rmisiz? Shokoladlardan olib qo'yapsiz-ku. Aka, qanchadan boq qo'yapsiz ularga? 18 savdolarchi. Bu ana ho'kizlar, boqmalarni ko'rayotgan bo'lsangiz, 18 milliongacha boqmalar chiqib qopti. Yashang. Olyapmiz mana. Zakoni qilib olyapmiz. 18 milliondan uchalasi bir joyda baho qo'yilyapti. 16 milliondan savdosi bo'ldi deb aytyapti akalarimiz, ho'kizlarni. Yashang mana, 8 milliongacha boqmalar chiqib ketdi. Bozor patolak. Zo'r mana. Un 8 million ha. Mana navbatdagisi. Juda uzun ho'kiz. Mana belini ko'rayotgan bo'lsangiz, zo'r. Shokolad. Shu ho'kizimiz 100 million so'm baho qo'yapmiz, ha? Hali mart chiqmadi so'raydigan. Nasib bo'lsa telefon raqamlarni pastiga qoldiramiz. Qiziqadigan, oladigan akalarimiz martlar chiqsa agar, dil interesni deydi, qiziqishga yoki olib so'yaman deb yuragiga uradigan bo'lsa agar, mana aka, yurak urganlar telefon qilasizlar. Zafar akamiz telefon raqamlari bor, qoldiramiz. Telefonda hosil ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mana ho'kizda bo'y mana tek qolgan joyda mana ko'rayapsizmi? Ey mana ho'kizga tegmayman, mana bo'yi 1.80 dan baland. Mana ho'kiz vapshe baland. Tegmayapti. Tegmanglar ey ho'kizga. Mana ho'kizchani qarang, yoniga qancha bo'lib qolyapti. Mana bu ho'kizcha bilan buni qarang, bo'yini. Dahshat, mazza qilib tomosha qiladigan ho'kiz do'stlar. Bo'yinda hammasidan bor. Buni oldin ham syomka qilgandik buni. Mana navbatdagi, yana aka qanchaga oldingiz? Ha, sotiladi bular. Mana bu ho'kizlarimizdan chiroyli ho'kiz ekan. 10 million savdo bo'lyapti. 13 million so'm baho qo'yilyapti. Belari cho'p, chiroyli ho'kiz bo'lib turibdi. Juda ajoyib. Parodasi ham zo'r ekan.
Chiroyli semirib turibsiz. Qancha go'sht ko'rilyapti aka? 160 kg, 170 kg. 63dan so'yib olyapti. 63dan 62, 63 so'yib olyapti. 200dan balandi. 300 kg tagiga borganlari 63dan so'yib olyapti. Mana yana katta o'kizlar, do'stlar. Katta o'kiz juda ko'p bozorda. Ak qancha bo'l qo'yilibdi o'kizga? 16 million. Savdo bo'ldimi? 13 million. Ana ke, 16 million so'm baho qo'yilibdi, 13 million savdosi bo'layotgan ekan mana shu o'kizimiz ham. Bo'qilgan, yana bo'qsa bo'ladi, chiroyli o'kiz ekan lekin. Yo'q o'kiz. Mana bu. 600 dan 3-cha. Mana 3 olasiz. Mana shular 6 million 300 dan olindi. Bozor narxini ularni sotilgan mollarga qarab ko'raverasizlar. Mana akalarimiz Rossiyadan keldi. Joni sog' bo'lsin, rahmat. Mana shu Rossiyada yurgan obunachilarimiz uchun asosan xizmat qilib yotibdi do'stlar.